jom jomqo'rg'ondagi mol bozorida nurobodlik taniqli chavandoz polvonlar do'stmurod va zulxon polvon oilalari o'rtasida yigirma to'rtinchi avgust kuni ertalab soat yettida janjal kelib chiqdi bu janjal oqibatida to'rt kishi pichoqlanib og'ir ahvolda kasalxonaga yotqizildi voqeaga guvoh bo'lgan nurobodlik manbaning aytishicha janjal ikki tomonning bir birini haqorat qilishidan boshlangan ular avvaliga bir birlarini haqorat qilishdi keyin do'pposlash boshlandi keyin pichoqbozlik bo'lib ketdi do'stmurod polvon zulxon polvonga pichoq tortib <laughs> yubordi pichoq uni bo'ynini o'ng tomonini kesib tashladi bundan g'azablangan zulxonni ukasi do'stmurodni qorniga pichoq urdi keyin zulxonni ukasi qorniga do'stmurodnig ukasi pichoq suqib oldi dedi voqea guvohlaridan biri suhbatdoshning aytishicha shundan so'ng ikki tomon bir birlarini ayovsiz kaltaklashga tushgan bilmadim qayerdadir ularni qo'llarida armaturalar paydo bo'ldi va bir birlarini ayamay urib ketishdi do'stmurod polvon oilasidan bir necha kishining boshlari yolildi qo'llari sindi jepasovlarda ham jabr ko'rganlar ko'p bo'ldi dedi manba su'badoshning aytishicha janjalni bartaraf etish uchun juda ko'p militsiya xodimlari va maxsus guruh tashlangan samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasida ishlaydigan ozodlik manbasi voqea bo'lganini tasdiqladi juda katta janjal bo'lgan yigirmadan ortiq odam ishtirok etgan hozir ana shu janjalda qatnashgan o'n yetti kishiga nisbatan o'zbekiston jinoyat kodeksining bir yuz to'rtinchi qasddan badanga og'ir jarohat yetkazish va ikki yuz yettinchi bezorlik moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan tergov davom etmoqda dedi ichki ishlar boshqarmasidagi manba nurobod tumanida istiqomat qiluvchi boshqa bir manbaning aytishicha viloyatda chavandozlik va polvonlik bilan nom chiqargan bu oilalarning o'zaro janjali bir yildan buyon davom etmoqda bular taniqli chavandozlar bizda og'ayni deyishadi ya'ni qarindoshlar quda anda bo'lishgan o'tgan yilda do'stmurod polvon oilasiga kelin bo'lib tushgan zulxon polvonning singlisi tug'ish jarayonida olamdan o'tgan edi keyin bu tomon sizlar qaramagansizlar deb ularni ayblashdi o'shanda ham katta bir mushtlashuv bo'lgan edi dela ochishib keyin tinchitib yuborishgandi bu safar ham bozorda eski dardlar eslanishi ortidan bu janjal kelib chiqqan dedi nurobodlik manba viloyat ichki ishlar boshqarmasidan olingan ma'lumotga ko'ra ayni paytda urug' aymoqlar o'rtasida yangi janjal chiqib ketishining oldini olish uchun bu oilalar yashaydigan joylarga bir necha militsiya naryadi tashlangan jarohat olganlar samarqand shahridagi shoshilinch tez tibbiy yordam kasalxonasiga yotqizilgan ismi sir qolishini so'ragan kasalxona vrachlaridan biri pichoqlanganlarning to'rt nafarini ahvoli o'rtacha og'ir ekanligini aytdi hammasi bo'lib yigirma nafardan ortiq odam kasalxonaga yotqizilgan shulardan besh nafariga birinchi yordam ko'rsatilib uyiga javob berildi to'rt kishi operatsiya qilindi ular reanimatsiya bo'limida qolmoqda ahvollari o'rtacha og'ir dedi kasalxona vrachi